Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugungi suhbatimiz Yusufxon To'ra hazratlarini hayotlari va faoliyatlariga bag'ishlanadi. U kishi 1971-1972 yillarda Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom instituti rektori sifatida faoliyat yuritganlar. 1975-1997 yillar davomida esa O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy nazorati raislari, muftiylar Ziyovuddin ibn Eshon Boboxon va Shamsiddinxon Boboxonovlarning o'rinbosarlari bo'lib xizmat qilganlar. Shuningdek, Buxorodagi Mir Arab madrasasi va Toshkent Islom institutida arab adabiyoti, tafsir, hadis va balog'at fanlaridan dars berib, ko'plab shogirdlar tarbiyalaganlar. Bugun biz u zotni ota va oila boshlig'i sifatida ham eslaymiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Bana bugun tabarak buzrukvorimizni Yusufxon hoji adajonimizni rahmatullohi alayh tavallud topish munosabatlari bilan 100 yil to'lish munosabati bilan mana tashrif buyurib bizlardan ham oilada qanaqa taassurotlar qoldirganlari to'g'risida so'rashga kelibsizlar. Rahmat, salomat bo'linglar, ishlaringlarni rivojini bersin. Bizani adamiz mana 1926 yil 20 yanvarda Qirg'iziston shahridagi To'qmoq shahrida talavvud topganlar. Ilgari uni Bolasog'in deb aytilgan, hozir endi To'qmoq deb aytiladi. Shu yerda yoshliklari adajonimizni urush yillariga, og'ir davrlarga to'g'ri kelgan. Shu paytlarda ham hamma xalq qatori o'sha mehnat bilan kolxozlarda ishlab, jonbozlik qilib, dadamiz rahmatli Olimxon To'ra opa dadamiz ham Qirg'iziston va Qozog'istonni qozisi bo'lganlar. O'sha paytlarda nimada hali u payt emas edi, uzr 43-yili deyilgan nazorat tashkil topgandan keyin. Endi bu o'sha 44-45 yillari o'sha Qirg'izistonda adamizlar bilan birgalikda butun qirg'iz o'lkalarida yurishib, xalqdan o'sha paytda xalq qanaqa nochor ahvolda bo'lsa ham urishdagilarga qo'llaridan kelgancha yordam berib, adamizlar shu Olimxon To'ra opa dadamiz bilan urushga mablag' yig'ib poyezdda vagonga jo'natishgan. U to'g'risida Stalindan tashakkurnoma kelgan, gazetalarda chiqqan. Bu gazetalar ham hali mana o'sha Olimxon To'ra dadamizni kichkina nabiralari Muhammad Munibni qo'lida bor. Nima ular bu endi bu alohida mavzu. Lekin adajonimiz ana o'sha paytlarda ham, urush davrlarida ham qo'llaridan kelgancha hamma xalq qatori urushda, mehnatda o'zlarini jonbozliklarini ko'rsatganlar. Keyin 48-yili o'sha Mir Arab madrasasiga 7 yilga adam rahmatli o'qishga ketganlar. U paytda men 1,5 yashar edim. 55-yili tugatgan bo'lsalar, ana o'sha davrda Muborakxon, Adibaxon, Kifoyaxon singillarimiz tavallud topishgan. Bularni bizlarni shu moddiy tarafdan o'sha Olimxon To'ra opa dadamiz ta'minlab turganlar. Adamizlar o'sha yerda 9 oy o'qib, mayni oxirida kelib 3 oy ta'tilda bo'lib, keyin yana sentyabrda yana Buxoroga qarab ketardilar. Mana shunday qilib biza o'sha paytdagi tarbiyamizni buvijonimiz Sharbatxon oyim va Mag'lubaxon onamlar shug'ullanishgan. Buvijonimiz juda oqila, fozila ayol bo'lganlar. Butun o'sha To'qmoq shahridagi ayollar biror ish bo'lsa maslahatlashib kelib, maslahat so'rab ketishardi. Bizlarning tarbiyamiz bilan ham shu buvijonimiz ko'chalarda o'ynab yursak, dugonalar bilan urushmaylar, so'kishmaylar. Endi u paytlarda bir-birlarini qarg'ab qo'yishadi. Qarg'amaylar, qarg'ish osmonga chirillab chiqarkan. Agar haq bo'lsa, o'sha odamga borib tegarkan, nohaq bo'lsa ikkiga bo'linib yarmi o'sha odamga tegarkan. Biz kichkina mana endi Abulay Samarqandiyda o'qib, mana buvimizlar ana o'sha hadislardan dadamiz orqali, Olimxon To'ra dadamiz orqali mana shu hadislar bilan
tanish ekanliklari, nima ekanlariga aqlimiz yetib, yana bir bor buvimizni oqila nima ayol ekanliklariga nima qil. Xullas, mana shunaqa odob to'g'risida uydagi barcha ishlarda qizlarga tegishli bo'lgan nimalarda barchasida mehmon kelganda chiroyli odob bilan odamlardan posilkada turshak nimalar kelardi Buxorodan. Endi bolalarga deb o'sha yerda endi yuborganlar, nima qilganlar o'shanda mehmon kelganda iloji boricha qo'l uzatmaylik, ketgandan keyin sizlarga beraman deb shularni nima qilib biza ham shu nimalarga rioya qilib katta bo'lganmiz. Endi 55-yili o'qishni tamomlab kelganlaridan keyin ular To'qmoqdalar, Qirg'izistondalar, lekin Toshkentga 2ta o'rin Misrdan nimaga Al-Azhar universitetiga 2ta o'rin kelgan ekan. Shunda Ziyodaxon qori aka rahmatli yoki Eshon buvaxon hazratlarimikin dadamlarga nima xat yozib Yusufxonni yuborsak degan taklif kiritib, Toshkentdan bitta odamlar Qirg'izistondan ikkalovligi Al-Azhar universitetiga o'qishga ketadilar. Endi u paytlarda biz 10, 11, 12 yasharman, juda ko'p sog'inardim odamlar. Har safar yozda kelib, kuzda ketayotganlarida o'sha ayvonda uzun ustunimiz bor edi, o'shani quchoqlab, xafa bo'lib turib qolardim, yana ketyaptilar odamlar. Mana bu rasmlarini odamlarni. Mana bu rasmlar men uchun juda qadrli. Shunday ramkaga solib qo'yib, stolimga, darsxonamga qo'yib qo'yardim. Lekin har doim besh olib kelganimda adajon mana besh oldim deb nima qilardi. Har doim uzluksiz bizlarga xat yozib nima qilib turardilar. Mana odamlar endi 61-yili tugatganlaridan keyin mana agar nazar solsak, mana faqat o'sha ilmni ketidan nima qilib yurganlar. 61-yili O'rta Osiyo diniy nazoratiga ishga chet ellar bilan aloqa nimasiga bo'limiga заведующий bo'lib kelganlar. Nima qildi? Ana o'shandan keyin biz Toshkentga ko'chib kelganmiz. Kelganlarimizdan keyin o'sha asosan ertalab ishga, kechqurun ishdan keladilar. Keyin endi biz u paytda 10 ta jonmiz, 7 ta farzand. Mana Asqar ukamiz Al-Azharda o'qiyotganlarida tavallud topganligi uchun opa dadamlar, Olimxon To'ra dadamlar Azhar bo'lsin ismi deb keyin o'sha hayron bo'lib kulib nima qilib qo'yardilar. Tavba, kifoya deb 3-qiz tug'ilganda endi qizlardan kifoya bo'lsin desam, Azhar tug'ildi-ya, o'g'il tug'ildi-ya deb shunaqa xursand bo'lganlar. Undan keyin mana Muhammad Akmalxon, ana ular ham o'sha odamlar Al-Azharda o'qib yurgan paytlarida tavallud topgan. 7-ukamiz 65-yili Toshkentda tavallud topgan. Mana o'sha 10 ta jon biza buvim bilan 10 ta, yana ammalarimiz bolalari ham nima institutda o'qishganda asosan общежит endi qiyinchilik bizanikida turishardi. 12 ta jon o'sha odamlar ba'zida endi mana shu oilani moddiy tarafini to'ldirish uchun radio komitetda ham ishlaganlar. Ertalab diniy nazoratga ishga ketardilar. Undan chiqib radio komitetda o'sha chet el nimasida bo'limida ishlab 11-12larda qaytib kelardilar. Mana biza adamizlarni eng mehnatkash inson sifatida, bizani nimamizda taassurotimizda mehnatkash, ilmga tashna inson sifatida nima qolganlar, xotiramizda qolganlar ham biza ham inson shunaqa bo'lish kerak deb faraz qilardi. Keyin odamlar rahmatlik har doim o'zlari mana mehnat qilib charchamagan odamlarda birorta bir odamlarga opa mana bu iltimosimizni aytib nima qilib qo'ying deb bir nimalar muammolarimiz bo'lsa, ertasi kuni opa aytdingizmi odamlarga desak, yo'q, adang kech keldilar, charchab keldilar, aytolmadim derdilar. Mana shunaqa nima qilar bir-birlarini endi
anaqa oilada qanaqa bo'lganlar deb savol bergansizlar. Ana o'shanda judayam endi bizlarga juda mehrli, muhabbatli hamda mana shu o'zlari mana shu mehnatkash bo'lganliklari uchun bizlarni ham har doim man bir necha marta eshitganman. Mana inson mehnati bilan ulug'lanadi, qadr top. Mana masalan Tursunoy Oxunova endi o'sha paytda u mashhur ayol edi. Mana Tursunoy Oxunova o'sha mana shu mehnati bilan dong taratdi butun O'zbekistonga. Ana Moskvalarda, nimalarda, Sedlarga delegat bo'lib boradi. Keyin bir Ivanovo shahrida yana bitta bir to'quvchi ayol bor edi. Familiyasi hozir esimdan chiqdi. Ana o'sha ayolni ham bizga, ana o'sha ham Navoiy. Ivanovodagi ayol o'sha mehnati bilan dong mana butun SSRga dongi ketdi, nima qildi deb mana shu mehnat bilan sharaf topishini qayta nima qilardilar. Keyin odamlar 1971 yili Yaponiyaga mana bitta o'sha rasm anjumanga borganlar. Mana shu anjumanda dan kelganlaridan keyin shunaqangi Yaponiya to'g'risida nima bir ajoyib taassurotga ega bo'lib keldilar. Bu odam nima yapon xalqini har doim sergakligi, ularni bu nimadagi muomalasi, metroga tushsang hech kim bir qat'iga, hamma shivirlashib gaplashadi. Bu madaniyati bir-birlariga mana shunday qilib salom berishib, metroda hech kim bir-biri bilan nima qilmagan, bo'lmasa tiqilinch ham bo'larkan ertalab ishga. Hammalarni ustida oq ko'ylak, kostyum shim ishga ketayotgan. Hammasi shunaqa sergak, shunaqa. Voy bizani o'zbeklar boshqasi samovarga boradi, boshqasi nima qiladi. Qaniydi mana shu nima oshga, samovarga bo'lgan ishtiyoqlari mehnatga bo'lsa edi deganlari mani esimda bor. Mana odamlar o'shalarni shunaqa mehnatga, mana o'shaning uchun o'sha mehnati nimasi tinimsiz nimaliklari barakatidan butun texnikalar nimalar o'shalardan chiqib yotibdi, nima qilib yotibdi. Ana o'sha shunaqa deganlar. Bizaga ham faqat shu biza o'sha adamizlarni o'sha ertalab ketib, kechqurun kelib nima qilardilar. Endi yana sizlarda shunaqa savol qo'yilibdi, oila bilan ishni qanaqa nima qilganlar deb. Albatta, har doim odamlardan birov so'rasa, nima har doim Yusufxon Toshkentdamilar yo chetdamilar deb. Endi chet ellar bilan aloqa nimasini bo'limini boshlig'i bo'lganliklari uchun Xalqaro muntazam ravishda chet elga borib kelib turardilar, nima qilardilar. Oila bilan nimani ishni qanaqa nima qilganlari. Dam olish paytlarida albatta nevaralarini olib, endi Qirg'izistonda yashaganliklari uchunmi Chernevkaga chiqib, nevaralarini 3-4tasini olib bitta mashinaga solib, nima borib qimiz olib kelishardi. Olib kelib keyin uyda yo qo'y so'ylardi yakshanba kunlari da hammakin 5 barmoq qilinardi. Qilinib o'sha qimiz bilan hammamiz yig'ilib yakshanba kuni hammamiz keyin uylarimizga o'sha go'shtlardan bo'lib berardilar, nima qilardi. Hattoki mani bitta yordamchim bor edilar. Hattoki o'shanga ham bo'lib berardilar opamlar. Ana o'sha Shafiqa Qrim tatar ayoli Shafiqa opaga ham olib borgin deb berardilar. Mana shunday qilib shu nima dam olishlarni esa otpuskalarida yoki bo'lmasa bitta amma pashamiz to'qmoqda turardilar. To'y hasham qilsalar yoki bo'lmasa ta'tilga chiqsalar odamlar 3-4ta mashina bo'lib yo'lga tushardik. Keyin o'sha Jambul atrofida shunday daraxtzor joylar ko'p bo'lardi. O'shatgan ekan nima palas yoyib, hammamiz dasturxonni yoyib o'tirib, mana shu 3-4ta mashinadagi odamlar hammamiz birga o'tirib, o'sha yerda pishgan go'shtlardan, nimalardan, termosda choylardan tamaddi qilib, kulishib, dam olib, ozgina hordiq chiqarib, 10 soatlik yo'l edida, 10-11 soatlik. Keyin yana yo'lga tushib, o'sha To'qmoqdagi qarindosh urug'larni, Issiqko'lda tarafda Buxoroda birga o'qigan qirg'iz o'rtoqlari bor edi.
unikiga borib mehmonga borardik. Undan Issiqko'lga borib 1-2 kun Issiqko'lda cho'milib, mana shunaqa qilib qaytardik. To'y hasham bo'lsayam olib ketardilar. 2 3 mashina bo'lib ketma-ket nima qilardik. Keyin mana bu Damashi degan joyda nimamiz bor edi. Damashi degan joyda tomorqamiz bor edi. Shanba, yakshanba kunlari agar bo'sh bo'lib qolsalar, bolalarni, nevaralarini olib borib o'sha yerda bodring, pomidor nimalar ekishib, nima qilib bolalar bilan nima qilib ish bilan ishniyam o'zini vaqtida bajarardilar, dam olishni ham juda chiroyli qilib hordiq chiqarib nima qilardilar. Nima tarafda ham, Bochka tarafda ham bitta nimada dacha bor edi. O'sha yerni nima qilib qurilishlarida, nimalarida nevaralari bilan borib, hali endi qurilishlar boshlamagan, o'shalarni sal obodonlashtirish, nima qilish yo'llarida. Keyin ozgina qurilishlarda ham o'sha dachaga ham chiqishardi. Hordiqni ham o'z yo'lida juda chiroyli nima qilganlar. Keyin endi siz yana nima o'qishlarga qanaqa nima qilganda, nima ilm tarbiya berishdi deganda, adam rahmatli hammamizni o'qitganlar, hammamiz oliy ma'lumotlimiz. Man masalan mana nima qildim, sizlarga gapirib berdim. Politexnika institutini ASO sohasini tugatganman. Hozirgi mana shu hozirgi mana bu nima texnikani otasi, asosini boshlaganlardan bittasi. O'sha katta mashinalarda, nimalarda ishlaganmiz, nima qilganmiz. Mana o'shandan bitta rasm bu. Rasmim nima VDNXga deb ana orqasiga ham yozib qo'ygan ekan. VDNXga olingan rasm. Mana shunaqa katta hisoblash. Mana shu hisoblash mashinalar endi mana hozirgi mana shu nimalarimizda turibdi. Mana shunaqa nimada nima qilganman, ishlaganman. Keyin bosh buxgalter bo'lib nima qilganman, faol yurdim. Muborakxon ukam ham pedinstitutini nima sharqshunoslik hamda nima madaniy oqartuv texnikumini ham tugatgan. Shu bilan mana shu nimada ministrlikda butun muzeylar nimalardagi qurilishlarni ta'mirlash ishlarida o'sha ishlar bo'yicha mutaxassis bo'lib ishlagan Muborakxon. U ham pensiyaga chiqmasdan endi vafot qildi. Adibaxon singlim Toshkentni fizika fakultetini tugatgan. Kifoyaxon bilan Asqarxon ukam tekstil institutini tugatishgan. Akmalxon bilan Aqrorxon sharqshunoslik institutlarini. Hammamiz har holda mana shu davlatni hamma jabhalarida nima ishlab, nima qilib, faol yuritib, hammamiz ham shu kungacha ishlaganmiz. Adamlar o'sha qizlarni o'qishiga ham, nimasiga ham juda diqqat bilan qarab, hamma narsani o'sha oxirgi daqiqlarigacha yaxshi tushunib o'qishinglar kerak deb nima qilib tushuntirardilar. 1983-yili Seatlda Mir и religiya degan nima bo'lgan. Katta simpozium bo'lgan. O'shanda Ramesh Chandr edi, menimcha, komitetni boshlig'i hindistonlik. Odamlar o'sha Moskvada bir nimaga borganlarida o'sha odamlarni keyin o'sha yerga yana 2 odam bilan vakil qilishib, Mir и religiya degan Nyu-Jersi shahrida, Amerikada o'sha yerga nimaga simpoziumga borganlar. O'shanda nima deb aytganlar, endi u paytda SSR davlati bizada baribir dinga qarshi, baribir ham nimalar ateistlar ko'p edi-yu, dinga qarshi nimalarni nima qilinardi. Shunga bizada din erkinligi deb endi odamlar gapirsa, endi kelganlaridan keyin mana bu palon gazetada, mana bu pioner nima qilsa, serkga borsa, mana bunaqa ish qilgan, mana bitta deb ishib, ular bularga qarshi gaplarni bizga judayam
qiyin bo'lgan o'zimizni mavqeimizni, o'zimizni nimamizni nima tasdiqlab o'sha yerda nima qilishimiz judayam qiyin bo'lgan. Chunki qayerda sizlarda din erkinligi? Mana bunaqa ishlar borku deb gazetalar bilan chiqishgan, nima qilishgan. Endi hamma joyda ham har qanday tuzumga qarshi nima bo'ladi degan bir nimaniki. Bu endi odamlar o'sha paytda gapirib kelgan endi o'zlari qanchalik qiyinchilik bilan o'sha nimada o'zlari mana shu o'zimizni dinni nimaligini yoqlab kelishganlarini gapirib berganlar. Ikkinchi tarafdan endi shunaqa rivojlanganki deb aytganlar endi 82 yilida. Biza masalan deganlar bir xonada 4 ta odam bo'lsa, 4 talasida mashina bor desalar hayron qolamiz. U paytda mahallada 3 ta 4 ta odamda qayerda hammada mashina bo'lib, mahallada 3 ta 4 ta odamda mashina bo'lardi. Lekin nima biza hayron qolganmiz, qanday qilib bitta xonada 4 ta odamni har bittasida mashina bo'lishi mumkin deganimizda o'shanda odam rahmatli aytganlarki, xudo xohlasa bizada ham shunaqa bo'ladi taraqqiy. Mana qizlar o'qinglar sizlar, mashinaga nima haydashga o'rganinglar deganlar. Shunda man, Adiba, o'sha pravamni ham olib qo'yaman degdim, esimdan chiqib qolibdi. Pravam haliyam bor, esdalik bo'lib qolgan. Man, Adiba Posha nima pravaga o'qiganmiz, mashina Nechinchi yili? haydaganmiz. Keyinchalik bolalarimiz katta bo'lib, biza endi mashina haydamay qo'ydik, nima qilmadik. Bo'lmasa, mana odamlar mana shunaqa progressiv nima payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sizlarni ichinglarda eng yaxshirog'inglar kim deganda Allohni rasuli biladi deyishgan. Sizlarni ichinglardagi eng yaxshiroqlaringlar bu bir qo'li bilan bu dunyoni, bir qo'li bilan u dunyoni ushlaganlar deb aytganlar. Bizani adamizlar mana shunaqa inson edilar, progressiv islomni ham mahkam ushlaganlar, ham mana shu nima bilan mana rivoj bilan nima bilan baravar ketgan. Sizlar ham o'rganinglar mashina haydashni deb. U paytda masalan bizada bitta mashina, Adibaxonlarda bitta mashina bor edi, Kifoyaxonlarda bitta mashina, mana shunaqa odamlarni o'zlarini shaxsiy mashinalari yo'q edi. O'sha nima служебный xizmat mashinasida borib kelib yurardilar. O'zlarining hovlilarida mana shu eng nimada oxirgi yillarda bitta nima Nexia olganlar, nima qilganlar. O'shani ham endi juda qiyinchilik bilan, nima bilan o'sha bir navbat bilanmi bir nima bilan nima olganlar adam rahmatli. Shunaqa kamtar o'shanga o'sha siz unaqa nima mol mulkka qirs qo'ymagansiz deb yozgan nima Satrlar. nabiralarga, farzandlarga, jiyanlarga mana shunaqa deb yozganmiz, nima qilgan. Mana o'sha qizlarni nimasiga ham judayam mana sizlar o'qinglar deganlaridan keyin biza ham o'sha pravaga xudo xohlasa mana xudoga shukur bizada ham nima otasida ham mashina bor, o'g'lida ham xudoga shukur 4 ta bo'lmasa ham har holda 2 tadan 3 tadan mashinalar bor. Mana shu davrga yetib keldik. Mana shularni adamizlar nima qilgan edilar, ko'rgan edilar, nima qilgan edilar. Mana o'sha yerga borganda rivojini ham ko'rib kelganlar. Hamda bizaga mana shu nimalarni ham o'rgatganlar. Eng odamlarni bir nimaga izzatga e'tiborga sazovor nima sifatlardan bittasi birinchidan buvimlarni juda cheksiz hurmat qilardilar. Cheksiz. Qachon kelsalar qo'llarini o'pib yuzlariga surardilar. Onalarini? Va onalarini, buvimlarni. Hamda opamlarni judayam hurmat qilardi. Biron marta san demaganlar. Bizada faqat o'sha sizlab nima qilganlar. Keyin mana shu sababli juda bir ovozlarini ko'tarib gapirmaganlar, nima qilmaganlar. Keyin mana bir ikkitagina misolni bir qarindoshimiz odamlardan qarzga pul so'rab keldi. Men ham o'shanda yonlarida edim, endi yaqin qarindosh so'rab kelganda keyin opasi
pulimiz bormi deb so'rayaptilar opamlardan. Mana shunaqa odam edilar. Ichimda man tavba qildim, ming marotaba tavba qildim. Voy opamlar bir oddiy ayollar, adam shunday olim odamlar voy opamlardan so'rayaptilar ya deyman-da, qarang mana shunaqa. O'sha opasi pulimiz bormi deb so'rayaptilar. Endi yana bitta u yoshligimdagi esimga tushib qoldi. O'sha nima qilganda bir 11 yashar, 12 yasharda o'tib ketayotsam, bitta ukamni tuymasi uzilib qolgan ekan. Maktabga ketadigan payti. Shunda adamlar aytyaptilar, tuymanglar tushib qolsa menga aytinglar, xo'pmi? Opangga vaqti yo'q mashina tikib qo'yishga, nima qilishga deb. Shunaqa deb. Shunda shunday qaradimda, shundan keyin ukalarimni hamma yakshanba kuni kiyimlarini, tuymalarini qarab, yoqalariga u paytda oq narsa tikilardi. Oq tikib, o'zim o'sha darrov shu gap menga ham tegdi-da. O'sha darrov o'sha mas'uliyatni olib, qo'llarini, tirnoqlarini qarab, keyin yoqalarini o'sha tikib, tuymalaridan har doim mana bu oddiy bitta misol, lekin mana shunday opangni vaqti yo'q, opangni nimasi yo'q. Menga aytinglar, xo'pmi deb qo'yyaptilar. Menga aytinglar, men tikib qo'yaman deb. Mana shunaqa kamtarin. Mana bularni hozir payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 9 ta xotinlari bo'lsa ham echkilarni o'zlari sog'ib qo'yardilar, yamoqlarini o'zlari yamardilar. Shu odamni shu nimalari ham xayolimga kelgan, nima qilgan. Mana shunaqa o'sha payg'ambarimiz sunnatlarida bardavom bo'lgan insonlardan bittasi sifatida namoyon bo'ladilar bizani ko'zimizda adamasi. Ajoyib. Endi yana bitta gap, mana bu biza o'sha bosh buxgalter bo'lib ishlab yurgan paytimizda odamlar u paytlarda endi kitob chiqarish hali unaqa katta an'ana nima emas edi. Nima edi. Shunda biz odamlar mana o'zlari keyin bunday qarasam, man idorani nashriyatimikin desam, yo'q boshqa nima ekan, imom xatiblar uchun mana ichida o'zbekcha, o'zbek tilida, lekin arab. U paytda O'zbekiston musulmonlari degan jurnal, nima gazeta ham chiqardi. Men o'shalarni o'qib yurardim. Nima o'zbekcha ma'nosi, lekin harflari arabcha. U endi Eski o'zbek yozuvida. Eski o'zbek yozuvida. Eski o'zbek yozuvida. Ana o'shanaqa nimada gazeta chiqar. Xuddi o'shanaqa qilib odamlar ham mana bu imom xatiblar uchun mana shunaqa kitob chiqarganlar. Biz endi men Osiyo firmasida nima ishlab yurganimda bosh buxgalter bo'lib, hali bu mana Pokistonda Tabani firmasi bilan ham nima tuzib, o'sha yerdan erkaklarni chiroyli ko'ynaklarini, nimalarni olib keltirardik. Keyin bir qarasam, bu yigitlarimiz NLO degan bir kosmetika to'g'risida broshurkalar chiqarishyapti. Keyin nimaga boshlig'imizni oldiga kirib, Shavkatjon adam bilan maslahatlashsam, qarasam bir ikkita diniy kitoblar ham chiqib qoldi. Shunda odamlar bilan maslahatlashsak, birorta bir nimalaridan chiqarsak-chi, juda ko'p nimalari bor odamlarni dedim. Mayli, nima qiling dedi. Borsam odam aytdilar, bo'pti, mayli, mana men bundan bitta bir bobini chiqaraylik deb, o'zlarini pechatni mashinkalari bor. O'shanda kirilchaga ag'darib berdilar odamlar. Ag'darib berganlaridan keyin mana bunaqa islom shariati asoslari deb biza mana shu Osiyo firmasi orqali mana shu kitobni nima qilib chiqardik. Shuni olib borib berganimda, shunda kitob javonni oldida turib, odam rahmatlik juda yaxshi bo'ldi. Mana masalan, mana bu Qur'onni har bitta porasini alohida qilib ma'nolarini nimasi bilan chiqarsa ham bo'ladi dedilar. Shunaqa deb nima qildilar. O'sha paytlarda shunaqa kun sayin qog'ozlar ham qimmatlashib, nimalar ham qimmatlashib nima qilib turgan edi. Yo'q, Xudoga shukr, shu odamlar aytganlaridan keyin ozginadan keyin Muhammad Sodiq hazratlari o'sha tafsiri Hilol deb 30-pora chiqdi.
Ha. deb aytdim voy mana adamlar shuni aytyotgandilar nima shunday qilib mana shu qur'onni mana shunaqa qilib chiqarsa bo'ladi deb aytgan edilar. Xudoga shukur, hech bo'lmasa o'sha davrda agar endi o'shanda hozirgi imkoniyatlar bo'lganda nima qilganda adamiz rahmatlilarniyam yana bir, lekin Allohga beadad shukur, mana shu kitoblar yorug' dunyoni ko'rib qoldi. Mana haligacha mana shu hamma nevaralerde bor. Hozir endi yana mana 100 yilliklariga bag'ishlab yana nima bolalarim sponsorlik qilishib chiqarishmoqchi bo'lishyapti. Mabodo chiqarishsa sizlarga ham taqdim qilib qo'yamiz jonim. Xudo Da xohlasa, nasib qilsin. o'sha hali bilmadim shu 20-gacha chiqarishadimi. Ja bo'lmasa dedim Ramazonga chiqaringlar. Nima iftorlik qilganimizda hamma jiyanlarga, endi unaqa ko'p emas, 100 tagamikin qanchaga nima qildik. Boshqa bir bitta nashriyotdan chiqarmoqchimiz. Xudo xohlasa mana shu kitobni yana bir marta 80 yilliklarida ham man mana shuni Xeroxdan o'tkazib bir tanishim orqali bir 20 tachamikin uniyam o'sha har bitta xonadonda bo'lsin, o'qinglar, nima qilinglar. Mana masalan Qur'on nima qanday holda bizagacha yetib kelgan, nima qilgan deb mana shu yerda mana yozilgan Allohni huzurida lavhu mahfuzda nima bo'lgan deb ularga ham shu Buruj surasida inna fi Qur'onil azim fi lavhin mahfuz deb yozilgan. Mana o'shani mana opa dada shularni yozganlar lavhi mahfuzda Allohni huzurida bo'lgan. Undan keyin mana ko'pchilik qachon nozil bo'lgan Qur'on desa Laylatul Qadr kechasi deydi. Vaholanki Laylatul Qadr kechasi Allohni huzuridan lavhi mahfuzdan Baytul Ma'murga tushirilgan Laylatul Qadr kechasida. Men o'shani yozib Telegramimda hammaga jo'natganman, nima qilganman, jiyanlarimga, nimalarimga. Baytul Ma'murga nima nozil qilingan. Undan keyin Abdulloh ibn Abbos hazratlari aytishlari bo'yicha undan keyin 23 yil mobaynida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga kelib tushirilgan. Laylatul Qadr kechasi u insonlarga tushmagan. Laylatul Qadr kechasi lavhu mahfuzdan Baytul Ma'murga nima qilingan, nozil qilingan. Mana bilishadi, mana nevaralarimiz hammalari o'sha yig'ilganimizda, ayniqsa Ramazon boshlanganda yana bir bor mana shu Qur'oni Karim bu mana shu kitobda bor, mazhabda bor, nima bir hali endi yangi nimalarni o'rgan. Mana ham Qur'onni adamlardan o'rganganman. Mani ustozim adamlar. O'zi endi arabcha nimalarni man vostochniy o'qimaganman, nima qilmaganman. Harflarni o'rganib nima qilib o'sha muallima soniyadan adamlar o'rgatib, keyin asosan keyin mana shu 30-pora, 29-poralarni mukammal o'rganib, shu bilan Qur'onga tushib ketganman, nima qilganman. Mana shu manba ham o'zi nima ko'p ma'lumotni ichiga nima qilgan. Nimalar 4 mazhab namoyandalari bor. Qur'onni jam bo'lishlari, nima qilinishlari hammasi mana shu yerda nimalarda yozilgan. Xudoga shukur, mana shu kitob ham dunyoga nima qilib qoldi. Mana har bitta oilani o'zini qonun qoidalari bor. Masalan, o'sha har bitta oilada xotin, erkak va ayol o'zi qonun qoidalar yaratadi-ku. O'sha oyijoningizlar va adajoningizlar o'sha oilanglarda boshqa oilalarga o'xshamagan qanaqa qoidalarni yaratishgan edi farzandlarga? 4 tasini Mana shu sanab oilada birinchi endi o'sha buvimlardan nima qilgan tarbiyamiz, nima otani o'rni birinchi o'rinda turadi. Otani juda qattiq hurmat qilish kerak deb shu bir nima ovqat nima qilingan bo'lsa ham oldi, agar adamlar biror joyda bo'lsalar adamlarga olib qo'yilardi, nima qilinardi. Keyin bu birinchisi otani qattiq hurmat qilish. Ikkinchi
Allohni o'sha salomini hech ham kanda qilmaylar. Mana keyin mana yana o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarini o'qisak, har bir musulmon ikkinchi musulmonni ko'chada tanisa tanimasa salom bersin deb aytganlar. Mana bu biza o'sha har bir xonadonga kirganinglarda, uyga kirgan bir joyga borib kelganinglarda albatta assalomu alaykum deylar. Ertalab turganda albatta bir-biringlarga salom berib nima qilinglar, ko'rishinglar deb nima qilganlar. Keyin shu adam bilan opamlarni muomalari, nimalari bir-birlarini cheksiz hurmat qilishi. Mana onam rahmatligam shu mana shu erni qanchalik hurmat qilishlarini, nima qilishlarini bir kun mani tug'ilgan kunim, endi oddiy tug'ilgan kunim bo'lib qoldi. Adam rahmatlik Buxoroga Nur Arab madrasasiga imtihon olishga ketibdilar fevral oyida. Keldilar bizanikiga. Rokiya, man senga hech narsa olib kelolmadim, chunki adangdan ruxsat so'rab qolmabman, nima qilmabman deb shunaqa dedilar. Man endi yoshman endi u paytda. Voy onajon, o'sha shifoneringizda qator turgan materialdan bittasini olib kelsangiz bo'lmasmidi desam, voy adangdan so'ramasdan qanday olib kelaman deganlar. Mana ko'rdingizmi? Mana odamlarni mana ixtiyorlarisiz nima bitta narsani nima qilmaydi. Mana bu bizda hadisimizda bor. Biz mana shuni man juda ko'p aytib beraman. Albatta man bu yerda hali shunchalik mani nimam hozir faqat shuni bolalarimdan ham so'rayman, o'zimdan ham so'rayman. Xotiramga Alloh o'zing qudratingki yaxshiliklarni yaxshilik urug'larini ekib, yomonliklarni o'chirgin. Farzandlarimdan ham so'rayman, nabiralarimdan ham so'rayman, o'zimdan ham so'rayman. Chunki mana shu nimada 90-yilgacha, undan keyin ham hali nima qilishimiz, to o'zimizga mana shu hayoli bo'lishni nima qilamiz, o'rgatamiz bolalarimizga. Birinchidan avvalambor bir-biringlarni hurmat qilinglar, bir-biringlarga cheksiz, sal opa singil endi nevaralarim nima qilsa mehrli, muhabbatli bo'lishi kerak bir-biriga. Ham o'zim ham duolarimda faqat shuni so'rayman. O'zlari bolalarga ham avvalambor farzand bu Alloh tarafidan berilgan eng katta ne'mat. Birinchi ne'mat din bo'lsa, ikkinchisi farzand, oila, farzand bo'ladi. O'sha mana shu ne'matni ardoqlab, ulug'lab, mana shu ne'matni asrab, avaylab, rivojlantirib, o'zida mana shu har bir oila bizada o'g'il tug'ilibdi, qiz tug'ilibdi degan gap yo'q. Keyin mana bizani mana shu man bolalarga yana bitta nimani ham yozganman. Nima Olimxon To'ra dadamiz to'g'risida ham o'zim nima yozganman tanishib qo'yishligi uchun. Bular ham mana shu diniy nazoratni tashkil topishida birga aktiv qatnashgan 5 ta odamni bittalari bo'lganlar. Ham 43-yili O'rta Osiyo va Qozog'iston qozisi qilib tayinlanganlar. Qozi bo'lish uchun Qur'onni boshidan oxirigacha hamma oyatlarni tafsirini, ma'nolarini bilish kerak bo'lgan odamni qori deydi. Nima qozi bo'ladi. Mana shu O'rta Osiyo va Qozog'iston qozisi bo'lganlar. O'shanga mana shunday buyuk odamni farzandi, mana otasi juda buyuk alloma adamizlarni otalari Olimxon To'ra mana shunaqa nima bo'lganlar deb. Shularni nimalarni yozayotganimda keyin shu biza Burxoniddin Qilich va Burxoniddin Qilich orqali 43-avlodda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning o'sha Zaynobiddin farzandlariga, undan Hazrat Ali farzandlariga, Bibi Fatima onamizlarning nimalariga borib taqalganlarimizni bilganmiz. Odamlarda bunaqa kibr biza yoki bizada ham yo'q. Mana qizlarimni xo'jalarga uzataman degan ma'no degan gap bo'lmagan. Hamma uchala qizlari ham oddiy, to'g'ri odamlarga uzatganlar. Unaqa kibrli bo'lishni, bo'lmaslikni tarbiyasini beramiz. O'zinglardan ketmanglar, yaxshi baho olib,
o'rtoqlardan sal peshqadamroq bo'lsanglar o'shandan kibrga ketmaylar. Hamda qizlarga eng birinchi shu otani hurmat qilish kerak, turmushga chiqsa erni hurmat qilish kerak deb haligacha o'sha opamlarni masalan bu man uchun salbiy bir nima. Man o'sha qarang o'zimni bir nima qalbi ojiz qalbim bilan voy o'sha shifonerda turgan qator turgan materialingizdan bittasini olib kelmabsizmi opa desa, voy bolam adangdan so'ramasdan qanday olib kelaman man. Mana bizga mana shular hammasi ibrat. Mana opamlar mana shunaqa nima qilganlar. Erni shunaqa hurmat qilish kerak, nima qilish kerak. Hali mana hozir nabara qizlarim nima uydagilarim kattalari uzatilayotganda ham albatta bularni necha marta aytganman, nima qilganman nabara qizlarimga birinchi eringlarni ruxsat bermasa zaril bo'lsa ham kelmanglar, agar ruxsat bersagina kelinglar, nima qilinglar deb nima qilgan. Chunki o'sha hadislarni aytganman, ruxsatsiz nima qilguncha to kirguncha nima la'natga ega la'nat degan so'z bosh albatta bir yomonlik keladida, bildingizmi? Nima qilinadi Allohni nimasi la'nati kelib turganda. Shuning uchun har doim Alloh xushnud qiladigan ishlarni, Qur'onni bilishligi kerak, o'qishligi kerak. Muhofaza suralar mana har doim aytaman, Ixlos, Falaq, Nosni ko'chaga chiqqaninglarda ham har doim Bismillahillazi la yadurruni ham har doim ko'chaga chiqqaninglarda aytinglar. Nauzu bi kalimatillahi tommati min sharri ma xalaqa yoki bo'lmasa min sharri shayton yomonligidan va min sharri lammah degan nima oyat nima duolar bor. Mana shu duolarni nimalarni qizlarga, farzandlarga, ayniqsa qizlarni o'sha hamda endi hozirgi nimani asosiy og'riqli nimasi Muammolar. bu hammani qo'lida bu telefon bor. Mana shu telefonni har doim aytaman. Ovqatga kelayotganinglarda telefon naryoqda qolsin. Bo'lmasa ko'tarib kirishardi har doim. Hozir hammasi ovqatga kelganda qo'llaridan tashlab nima qilib kirishadi. Iloji boricha kamroq qaratishga, ko'proq kitob o'qitishga, o'qitganda ham mana shu diniy nima hadislardan, nimalardan yoshlarga atalgan juda ko'p mana kitoblar chiqilyapti. Ana o'shalarni ota-onalar nima rastalardan topib olib juda ko'p hozir ayniqsa o'sha diniy yo'nalishda nimalarda berilgan mana shu kitoblarni o'qib ruhiy nimalarini takomillashtirib borishlari kerak. Mana shunaqa deydi. Hamda endi oxirida mana shuni aytmoqchiman. Man faxrdaman shunaqa insonni farzandlari, ota bobolarimiz shunaqa ilmli bo'lib, o'shalarni ilmidan bir nimadan dengizdan bir misqolchalik bizga ham agar nasib qilgan bo'lsa, shu ilmlar orqali biz Allohni rozi qilayotgan bo'lsak, Allohim bizdan rozi bo'lsin. Mana yoshimiz ham ulug' bo'lib nima qilib qoldik. Oxirgi damgachayin mana shu Qur'on tafsirlari bilan shug'ullanib nima qilib o'tiramiz. Hamda endi bitta duoyim bor. Sulaymon alayhissalomni aytgan Robbi avzini an ashkura ne'mataka allati an'amta alayya va ala validayya va an amala solihan tardahu va aslih li fi zurriyati inni tubtu ilayka va inni minal muslimin. Ya Rabbim Alloh bizlarga, menga va ota-onamga bergan ne'matlaringga shukr qilishni bizlarni ilhomlantirgin. Bolalarimizni solih farzandlardan qilgin hamda gunohlarimizni hamisha mag'firat qilgin hamda musulmon holda vafot etishni Allohim o'zing nasib et. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azabannar. Rahmatka ya arhamar rohimin. Va sallallohu ala xayri xalqi Muhammadin va alihi ashabihi ajmain. Rahmatka ya arhamar rohimin. Amin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat.